Qizlar, mana yana bitta zakazim. Mana bu zakazim boshqa birov zakazi kelgani. Mana shu katalogdan zakaz qilgan. Bu ikkinchi videom chiqyapti. Mana bu meni zakazlarim. Bu katalog zakazlarimiz kam-kam kelgan. Buni bali 13,64. Mana. Так. Mana shunaqa гель для душа. Chunki bu хит продаж da, hammaga Pour Toujours гель для душа si yoqadi. 81,25 artikuli. Zaryadim tugayapti, shuning uchun вспышка m o'chib qoldi. Так. Mana bundan ikkita olsa uchinchi sovg'aga kelganda oltita zakaz qilibdi. Так, mana oltita kelgan. Так, keyin nima zakaz qilgan? Mana sakkizinchi element ikkita zakaz qilibdi. Духи esa 35 milligramm, 32,42 artikuli. Bundan ikkita kelgan. Так, mana bu Ideo dezodoranti ham шариковый, ham sepadigani kelibdi. Так, buni artikuli 68,00, buniki 25,92. Ideo yaxshi dezodorant. Так, keyin ikkita hozir скидка da dedim-ku intim gellari. Mana ikkita intim gel kelibdi bunga ham. Tez sotilib ketadi, xaridori ko'p buni. 87,22. Mana bundan ikkita kelgan. Так, zakazlari menimcha tugadi. Zakazlari tugadi. Unga zakazi bilan qo'shimcha yangi katalog kelgan va to'rtinchi, beshinchi шаг подарка si. Hozir men подарка sini ko'rsatib o'taman. Mana shunaqa unga teng kelgan подарка ga. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Mana yaltirog'i to'ylarga, nimalarga bo'ladi. Mana ikkita qoshiqga va yettita rang. Xohlaganingiz qora обязательно kerak. Mana bu обязательно, buni основа qilsalaring qoradan стрелка bo'ladi. Mana yaltirog'ini, bu ranglarini xohlaganday микс qilsalaring bo'ladi. Buni artikuli 56760, 10 gramm ekan. Щётка chasi bor. Qoshga ham, nimaga ham. Так. Shokoladka nima yozilgan bu yerda? Bu nima ekan? Ko'z qalam ekan. Qora rangidan zakaz qiluvdik. 56749. Bu ham shu шаг подарка mizni ichida. Undan Celebrity тушь jigarrang rangida kelgan. Так, artikulimiz 5071. Celebrity тушь. Bu ham хит продаж, rosa zo'r ketadi bu ham. Lab qalam kelgan beshinchi шаг подарка siga, 41133 artikuli. O'zimiz rangini tanlaganmiz. Buni rangi hozir ko'rsa bo'larmikan? Yo'q, ko'rsa bo'lmas ekan. Так, bu pomada. Pomadani rangini ham o'zimiz tanladik. Помада для губ Glam Color Tone Сливовый rangidan tanlabmiz. Ochib ko'rsataymi? Yo'q, mayli, ochmaymiz. Yomon xunuk bo'lib qolmasin. Bu unga sovg'a bo'lib kelgan. Mana to'rtta, beshta narsa sovg'aga kelgan. Men Omega bilan Живица ni tanlagandim. Beshinchi шаг подарка ga dori tanlovdim. Bu esa bo'yanish narsalarini tanlagan. Mana kompaniya полный набор bilan sizlarga sovg'a beryapti. Beshinchi шаг подарка laringni xohlasalaring полный ko'z qalam, lab qalam, pomada, тушь va shunaqa zo'r тень larini beshinchi подарка da olishlaring mumkin. Shu bilan zakazimiz tugadi. Yaxshi qolinglar, sog' bo'linglar, obuna bo'linglar, registratsiya qilinglar. Registratsiyadan o'tib, o'zlaringga 20% chegirmada narsa xarid qilinglar. Hozir kompaniya Faberlic Avon bilan hamkorlikda ishlamoqda. Shuning uchun hozir Faberlicka a'zo bo'lsangiz, Avon mahsulotlarini ham bemalol 20% скидка da xarid qilishingiz mumkin. Lekin sovg'alarni Faberlicdan mana shunaqa sovg'alarni olasiz. Kim 4-maydan 24-maygacha registratsiyadan o'tsa, kollagen O2 bilan beauty kollagen sovg'aga oladi. Bu kunduzgi krem, ko'z atrofiga krem. И kollagen stikda yettita pachka bo'ladi ichida. Sochlaring, terilaring va tirnoqlaring uchun kollagen. Bu mustahkamlab beradi, sochlarni to'kilishini oladi, tirnoqlaringni qalinlashtirib beradi, terilaring tiniq, yaltillatib, chiroyli qilib beradi kollagen. Bu kollagen O2 kremi, yuz krem, bu ko'z atrofiga krem. Shuning uchun shunaqa narsa sovg'aga olishlaring uchun mana shunaqa zo'r скидка larda narsa olasizlar, Avondan ham xarid qilasizlar и buni sovg'aga olasizlar, registratsiya bo'lsalaring. Yaxshi qolinglar, salomat bo'linglar.